bir deyirki kişi iləşib cirkən kişiləri hədə yuxə gəlməyir. Necə də qə gəlməyir? Umurma, iş qanaka yordan təqməyir. Ölüb keçsəm, məli bollarım kılışı olar. Ölüb olsa bol. Yoxsa bir ama uşan. Hadi bir deyirki. Ölüb keçsəm, ölügüm. Uzun profilimden çıksam. Hiç olmadım. Alisiz kızım. Mana ayiz murojaat qilib menga murojaatini tashlagan ekan, men keldim, o'rgangan sizlarni. Haqiqatan shu ahvolda yashaysizlarmi? Bu anchadan beri bu hali ijara-majara yurasizlarmi? Ajoyib zamonda yashayapmiz. Agar to'g'rilik bilan tasarruf qilsak, uzoqlashadi. Agar niqobni kiyib olsak, yaqinlashadi. Internetdan pul ishlashni xolab yurgan, qanday pul ishlasa bo'ladi, uyda o'tirib deydigan odamlar diqqatiga. Birinchi kommentariyada silka turibdi. O'shani bosib, kirib, normalni pul ishlasanglar bo'ladi internetdan uyda o'tirgan holda. Faqatgina bitta telefon bilan. Omadingizni bersin. Men Fakhruddinova Nayla, bitta bolani onasiman. O'zimni yolg'iz boqib katta qilyapman, xudoga shukur. Ijarada yashayman faqat. O'sha qiynaydi meni. Murojaat qilmagan joyim qolmadi. Hokimiyatga ham borganman, xotin-qizlar qo'mitasiga ham borganman. Ilg'otli uyga ham dokument yetkazganman, chunki invalid onam ham bor. 15 yildan beri bolnitsada yotibdi. Komissiya kelib, uyda ahvolni ko'rib, bunda oldin boshqa kvartirada yashaganman. Вообще xarob kvartira bo'lgan, qizlarim o'rtoqlarim o'tirgan ham xijolat bo'lardi. Endi puliga yarasha bo'lgan o'sha ham. Ko'p pul to'la olmayman ijaraga. O'shanga ham hozir arzonroq kvartira topdim. Ahvoli sal tuzuyroq. O'shani ham qiynalyapman to'lagan uchun. Ikkita qizim qorni ham bor, usti ham bor, maktabi ham bor. Oxiri nima qilishni bilmasdan blogerlarga murojaat qildim. Bu murojaatim Xayrli bozor. Iltimos sizdan ekan. Sizni yaxshi inson deb eshitganman. Yordam bermasangiz bo'lmaydi. Na shirkat, na hokimiyat, hech kim menga yordam bera olmaydi, chunki propiskam o'rtog'imnikida, boshqa joyda yashagan joyim tez-tez almashtirib turaman. Hattoki yordam puli ham olmayman. Detski ham olmaganman. Karantin paytida milliondan 220 mingdan tarqatishgan bo'lsa ham, men yashagan joyimda propiska bo'lmagan. O'sha pullarni ham olmaganman. Qana qiynalganlarim xudo biladi xolos. Ikkita bolani katta qilishdi oson bas. Yolg'iz onaman. 12 soat vaqtim ishda o'tadi. Yolg'iz o'tirishadi ikkalasi. Xavotir olaman. Kasal bo'lishadi. Kasal bo'lishsa ham tashlab ketishga majbur bo'laman, chunki ishni yo'qotishdan qo'rqaman. Ishni yo'qotsam qiynalamiz yana. O'zi ham oson bas. Kamchiliklarimiz ashincha bor. Endi mayli shuni gapirmayman, o'sha nahotki davlat yordam bera olmasa, O'zbekistonda fuqarosiman. O'zbekistonda tug'ilib, O'zbekistonda katta bo'lganman. O'zim o'zbek emasman. Alhamdulillah musulmonman. Endi shetda yashayapmiz. Qiynalib, ashna qilib yashagani kimgadir berishadi uylar, ilg'otni uy. Mayli, subsidiyali bo'lsa ham, kreditga bo'lsa ham to'lashga tayyorman. Men o'lib ketsam to'lolmasam oxirgacha bolalarim to'laydi. Faqat bitta uyli bo'laylik iltimos sizdan. 10 yildan beri erim bilan ajrashganimdan beri ijarada turibman. O'sha 10 yilda ichida qancha qiynalganlarim xudo biladi xolos. Qarindoshlarim hech kimim yo'q. O'zbekistonda bo'yicha umuman bitta onam kasal, onam bolnitsada bor. O'shanga ham qarab yuraman. O'shani bechorani pensiyani to'g'ilab kartochkaga o'tkizay deb pasportini almashtira olmayapman. Propiska qo'ygan joy yo'q. Katta qizim ham ona 17 ga kiryapti xudo xolasa. Yaxshi ham
Yangi pasportlar chiqdi, propiska so'rashmasa ekan. O'shani oldik pasportini. Pasportni olmay yuruvdim. Ijaradan tashqari to'lovlar bor, gaz, svet, suv. Faqat o'shanga ishlayman. Ortganini bolalarga ishlataman. Na ustiga qilib bera olmayman yaxshi. Na qorniga topganimni ijaraga to'plab kasal bo'lsa ham, juda kamchilik bo'lsa ham o'shanga berishga majbur bo'laman. Men halol pul topib ishlab yuribman. Halol pul topsam oson basu, 12 soat aytdim-u vaqt ajrataman. İşte yuraman. Qizlarim o'zlari yo'q, o'zlari o'tirishadi, o'zlari ovqat pishirishadi. O'zlari bozor qilishadi, o'zlari darslar qilishadi. E'tibor bergani ham vaqtim yo'q. Bolalarimga rahmatlaring kelsin, ish bo'lmasa iltimos. Menga bas. Qizlarim ham chiqaradigan paytga o'zi yaqinlashib qoldi. O'shani ham ko'p o'ylayman siqilib. Qana bo'lar ekan, nima bo'lar ekan? Ijarada turibmiz. Go'vada oyda oxiri kelib qolganda yuragim patlab qoladi. Ijarani to'lashga vaqt keladi. Oldin yashagan kvartirada chiqarib yuborganim, pul to'lalmaganimga qizim kasal bo'lgandi. Ko'chada qolganmiz ham. O'sha ijarani puli to'lab qo'yib, uyda qizim ham so'rab qoladi, "Ayda pul qolmadi." Nonu bu narsa olib kelsam, pul tashab keting, ishga ketishdim, qarasam, pulim ham bo'lmas ekan. Qarzga ham olgan odamim yo'q, to'g'risi. O'sha maktabdan birovasi oyog'iga chiroyli narsa dadasi olib beradimi, ayasi olib beradimi, qizlarimga olib bera olmayman. Nima kamim bor mani qizlarimni, nima aybi bor? Men nima qilishni bilmayapman, charchadim. Qatga borishdi, nima qilishdi, kimdan so'rashdi, kim yordam berar ekan? Xudodan o'tinib o'tiraveraman. O'tgan yili hokimiyatga borganimda o'sha yerdan chiqayotganda bitta erkak kishi ilashib jirkanch ishlarga taklif qilgan edi. Men unaqa narsalardan qo'rqaman chunki Allohdan qo'rqaman. Qiynalgan bo'lsam ham halol pul topib ikkita bolam boqib yashayapman. Oxiri yo'g'ida o'ylab qarasam, ertaga bir narsa bo'lib qolsam qizlar bilan nima bo'ladi? Uyimiz bo'lmasa, birorta qarindoshimiz bo'lmasa. Ehtimol sizdan Xayrulla Bozorov, yordam bering, yordam pulmi, birorta bitta xonami, obshchetsiyami? Hokimiyatga borganimda shahar hokimiyatiga kvartira yo'q deyishdi menga davlatda. Hammasi xususiy bo'lib qolgan. Ha bo'lmasam, ish bo'lmasam yordam pulini olay. O'shani ham qilib berish olmadi. Umuman hech qanaqa yordam tegmagan. Umuman bir marta ham. To'g'risi, ha deb yurgani, yig'lab qilib beringlar, bu qilgani vaqtim ham yo'q chunki ishlashim kerak. Ishlamasam uyda pul bo'lmaydi. Ijaraga to'lolmayman. Ha deb kvitansiyalar da ham so'raydi. To'ladingizmi vaqtingizda? Kvitansiyalar da bering deydi uyda egasi. To'g'ri, to'la olmayman vaqtida. Chunki bolalar kasal bo'ladi. Yoki maktabga biror narsaga to'lov qilish kerak bo'ladi. Xayrulla Bozorov. Iltimos sizdan. Sizni yaxshi inson deb ko'p eshitganman. Bitta uyga yordam bering, iltimos. Subsidiyaga bo'lsa ham. Faqat oldidan to'lovni hech bo'lmasa yordam bersalaring. Qolganini o'zim to'lab ketaveraman. O'lib ketsam ham mayli bolalarim to'lashaveradi. Uyli bo'lsa bo'ldi. Yozib beraman o'shani. Faqat bitta iltimos, uyli bo'laylik. 10 yilda ichida kvartiradan kvartiraga sakrab yuruvdim, charchadim. Uyda mebelidan ishtima qolmadi, buzilur, etajdan etaj ko'tarib tushirib yuraver. O'lib ketsam, o'ligim, o'zim kvartiramdan chiqsam,